Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan ingliz tili fanidan navbatdagi 2-darsimizni o'tamiz. Bugungi mavzumizning nomi transkripsiya mavzusi, ya'ni transcription. Transkripsiya o'zi bu nima? Transkripsiya o'zbek tilida mavjud emas. Transkripsiya mavzusi ingliz tili faniga xos mavzu bo'lib, transkripsiya o'zi bu so'zlar tarkibida kelgan harflarni talaffuz qilgan vaqtimizda Ya'ni so'z tarkibida kelgan harflarni talaffuz qilgan vaqtimizda hosil bo'ladigan tovushlarni yozuvda ifodalanishi transkripsiya deyiladi. Bu nima degani? Masalan, ingliz tilida biz o'tgan darslarimizda aytib o'tgandikki, 26 ta harf, 44 ta tovush mavjud degandik. Ya'ni harflar soni 26 ta, tovushlar soni esa 44 ta edi. Nimaning hisobiga bunaqa degan savolga aytgan edikki, chunki bitta harf turli xil so'zlar tarkibida kelganda turlicha talaffuz qilinishi mumkin deganidek. To'g'rimi? Demak, bizga ehtiyoj tug'iladiki, 44 ta tovushni ifodalash uchun bizga transkripsiyada, ya'ni qo'shimcha belgilar talab qilinadi. Ya'ni 26 ta harfning o'zi bilan 44 ta tovushni ochib berishning ilojisi yo'q. Va ingliz tilida shunday tovushlar borki, ular harf shaklida mavjud emas. Masalan, sh degan tovush bor, ch degan tovush bor, o degan tovush bor. Lekin sh, ch, o degan harflar mavjud emas. Alfavitni o'rganadigan bo'lsak, ingliz tili alfavitida, ya'ni ABCD deb boshlanadigan alfavitni o'rgangan vaqtimizda sh, ch, o degan harflar mavjud emas, lekin bu tovushlar mavjud. Xo'p, bu tovushlarni endi biz yozuvda qanday ifodalaymiz? Transkripsiya mana shu ma'lumotlarni o'rganadi. O'zbek tilida transkripsiyaga ehtiyoj yo'q, chunki boya aytganimizdek, ingliz tili, o'zbek tilida so'zlar qanday yozilsa, shunday talaffuz qilinadi. Masalan, kitob so'zi qanday yozilsa, shunday talaffuz qilinadi. Lekin ingliz tilida so'zlar ko'pincha doim ham, ya'ni yozilgandek talaffuz qilinavermaydi. Shu paytda bizga boshqa, masalan, ingliz tilini o'rganuvchi boshqa til vakillari uchun transkripsiya mavzusiga ehtiyoj tug'iladi. Biz maktab davrimizda yoki bog'cha davrimizda ustozlar, masalan, ingliz tili o'qituvchilari o'rgatgan bo'lishi mumkin, so'zlarini yozadi-yu, uni qavs ichida o'qilishini o'zbekcha ko'rinishda yozadi. Masalan, window, deraza so'zini biz o'rgangan vaqtimizda, masalan, maktabda o'qilishi bizga oson bo'lishi uchun, uyga yodlab kelinishi oson bo'lishi uchun qavs ichida mana bunaqa shaklda yozib berishadi, to'g'rimi? Ya'ni window deb yozib berishadi. Lekin bu aslida qo'pol xato hisoblanadi. Ya'niki, hech qachon yosh bolalarni, maktab o'quvchilarini so'z yodlashga o'rgatayotgan vaqtida transkripsiyada, ya'ni so'zlarning talaffuzini o'zbekcha harflardan foydalanib bolaga yodlatish umuman tavsiya qilinmaydi. Chunki o'zbek tilidagi harflar ingliz tilidagi tovushlarni hammasini ifodalab bera olmaydi. Ya'ni mana bu W harfini ifodalaydigan tovushi o'zbek tilidagi V tovushiga umuman mos kelmaydi. Mos kelmaydi. Masalan, W ni talaffuz qilgan vaqtimizda biz V deb talaffuz qilishimiz kerak. V, V, ya'ni tishimiz ostki labimizni tishlamaslik kerak. Lekin bu tovush V tovushini beradi. Va ikkinchidan D tovushi ingliz tilida D tarzida aytilishi kerak. D tovushini o'zbek tilida ifodalash iloji yo'q. Yoki O degan tovush transkripsiyada ifodasi mana bunday tarzda bo'lmaydi. Shuning uchun transkripsiya, ya'ni so'zlarni qanday talaffuz qilinishini inglizlar foydalanadigan belgilar yordamida o'rganish talab qilinadi. Masalan, oddiygina ikkita bir so'zni olaylik. Ingliz tilida ship bu qo'y degani. Ship esa kema degani. Agar biz buni o'zbek tilida ifodalash orqali yodlaydigan bo'lsak, ya'ni talaffuzini o'zbekcha harflar yordamida ifodalab yodlaydigan bo'lsak, ko'pol xatoga yo'l qo'yganimiz shunda bilinadi. Masalan, o'zbek tilida agar yodlagan taqdirimizda buni ham ship deb yozishimizga to'g'ri kelardi, mana bu so'zni ham ship deb yozishimizga to'g'ri kelardi. Lekin ingliz tilida talaffuzdagi nozik farqlarni inobatga olib, aslida ship so'zi ship deb talaffuz qilinishi kerak. Ya'ni yana bu yerda keladigan e harfi cho'zib o'qilishi kerak. Cho'zib o'qilishni ifodalaydigan belgi o'zbek tilida mavjud emas. Ship so'zida esa cho'zmasdan qisqagina i tarzda ifodalanish kerak. Mana bunaqa tarzda ifodalanish kerak. Demak, biz ana bu so'zlarimizni o'zbekcha harflar yordamida ifodalanishidan chetda turishimiz kerak. Aksincha, inglizlar u tovushlarni qanday ifodalagan bo'lsa, shundayligicha yodlab o'rganishimiz talab qilinadi. Ya'ni to'g'ri talaffuz mana bu hisoblanadi. Va bilib olishimiz kerakki, har qanday so'zlarni to'g'ri talaffuz qilinishi transkripsiyada to'rtburchak qavs ichida lug'atlarda har bir so'zning davomidan berilgan bo'ladi.
Xo'p. Endi bevosita transkripsiyada tarkibida keladigan belgilarni o'rganishni boshlaymiz. Demak, e'tibor beraylik. Ingliz tilida ma'lum bir so'zlarning davomidan to'rtburchak qavsichida transkripsiya berilgan bo'lsa va u transkripsiyaning ichida to'rtburchak qavsichida quyidagi belgilar kelgan bo'lsa, bu quyidagi tovushlarning ifodalari ekan. Agar to'rtburchak qavsichida 2 nuqta keladigan bo'lsa, bu 2 nuqta doim unli tovushlardan keyin keladi. Bu o'sha unli tovushni 2 tovush miqdorida cho'zib o'qilishini bildiradi. Demak, 2 tovush miqdorida cho'zib o'qilishini ifodalaydi. Masalan, K demaymiz-u, K deymiz. K emas, K. Tushunarli? Yoki tu emas, tu. Ti, ti. Cho'zibroq o'qilishini, demak, ifodalar ekan. Mana bu belgi esa, ya'ni bosma A harfini o'rtasidagi chiziqchasi yo'q bo'lgan belgi, mana bu esa qisqa A tovushini ifodalar ekan. Qisqa A. Masalan, biz boya aytdikki, ingliz tilida so'zlar doim ham yozilgandek o'qilavermaydi. Masalan, ingliz tilida mana bu so'z but deb yozilgan bo'lgan taqdirda ham talaffuz qilgan vaqtimizda mana bu u harfini a qisqa a deb talaffuz qilinadi. Bu masalan sizda hozir vahima paydo bo'lishi mumkinki, demak ingliz tilida 150 mingdan ortiq so'z bo'lsa, men bu so'zlarni talaffuzini qanday qilib o'rganishim mumkin desa, buni so'z yodlash davomida sekin-sekin o'rganib boriladi. Ya'ni so'zlarni qanday o'qilishi so'z yodlash davomida sekin-sekin o'rganib boriladigan narsa. Ya'ni talaffuz mavzusi bir kunda o'rganiladigan mavzu emas. Bu yil davomida, so'zlarni o'rganish davomida talaffuz qilinadigan narsa. Ya'ni bir so'zni talaffuzini o'rganib bo'lsangiz, keyingi martasida o'sha so'zni o'rgangan, ya'ni yodlagan talaffuzda talaffuz qilasiz. Ya'ni talaffuz mavzusi hech ham qiyin mavzu hisoblanmaydi. Demak, mana bu so'zimiz but so'zi but tarzida o'qiladi. But. But deganda bu lekin degani. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Mana bu esa A harfini davomdan 2 nuqta qo'yilgan bo'lsa, bu o'sha A harfini cho'zib o'qilishini bildiradi, ya'ni A tovushini. E'tibor beraylik, qisqa A da bu belgidan foydalanamiz, lekin cho'ziq A da o'zimiz biladigan A, demak, belgisidan foydalanamiz. Ya'ni bu cho'ziq A ma'nosini bildiradi. Xo'p, masalan, part. Part. Bu R kichkina belgini pastroqda yana ko'rib o'tamiz. Part. Pat demaymiz, pat deb qisqa aytmaymiz, pat, ya'ni ikkita harf miqdorida cho'zamiz. Xo'p, keyingi belgimiz bu qisqa i belgisi. Qisqa i belgisi o'zimizdagi katta i ni sal kichraytirilgan varianti bilan ifodalasangiz ham bo'ladi yoki o'zimizni kichkina i harf belgisi bilan ifodalasak ham bo'ladi. Bu qisqa i tovushini beradi, ya'ni i. Cho'ziq i emas, i. Ya'ni sit. Sit. Sit degani o'tirmoq, ya'ni xohlasangiz bu tarzda, xohlasangiz bu tarzda, demak, transkripsiyasini yozishingiz mumkin. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Bu cho'ziq i belgisi. Ya'ni cho'ziq i ni ifodalash uchun yuqorida o'rgangan qisqa i tovushlarimizning davomidan unlilarni cho'zib o'qish uchun ishlatiladigan belgi 2 nuqtani qo'yamiz. Demak, i i i i bu cho'ziq i tovushini ifodalar ekan. Demak, masalan, ingliz tilida read so'zi demak, transkripsiyada mana bunday ifodalanadi. Xo'p, masalan, ana harflar boshqa harflardan iborat, lekin o'qigan vaqtimizda, demak, i deb cho'ziq i deb o'qish qabul qilingan. Harf birikmalar talaffuzini xudo xohlasa keyingi mavzularda alohida ko'rib o'tamiz. Demak, read, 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 read o'qimoq degan. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Bu belgimiz esa qisqa o tovushini ifodalaydi. Qisqa o, o tovushi. Bu belgini ko'rinishiga e'tibor bering. Demak, o'zimiz biladigan O harfini yoniga mana bu yerda bitta ilmoqcha chiqarib qo'yamiz. Ya'ni bu A harfini teskari ko'rinishi. Nimaga A harfini teskari ko'rinishi degan deydigan bo'lsak, bu tovushimiz o'zbek tilidagi O tovushdan salgina farq qiladi. Ya'ni O ni o'qigan vaqtimizda, talaffuz qilgan vaqtimizda ingliz tilidagi tovushda O harfiga A harfini ma'lum bir qismini qo'shib talaffuz qilinadi. Ya'ni oddiy o tarzda emas, o, o. Ya'ni o va a o'rtasidagi tovushni ifodalaydi. Masalan, mana buni not, not deb emas, balki not, not. Ana e'tibor bering, ozgina talaffuzdagi farqqa e'tibor bering. Birinchi xatosini aytaman, keyin to'g'risini aytaman. Ya'ni xatosi not, to'g'risi esa not, not.
Ya'ni o'ga a harfini ma'lum bir qismini qo'shib talaffuz qilinadi. Demak, not bu yo'q degani. Xo'p. Keyingi belgimiz esa bu chuziq o. Chuziq o. Mana bu o harfini yarmisini yozamiz va davomdan harflarini, ya'ni unli harflarini chuzib o'qilishini ifodalaydigan mana bu belgini qo'yamiz. Ya'ni o tovushi. O. Mana bunu o'qigan vaqtimizda endi a tovushini qo'shmasdan talaffuz qilamiz. O'zimiz bilgan oddiy o harfini, demak, ikki harf miqdorida chuzib talaffuz qilamiz. Chuziq o. Ya'ni soat. Soat. İki harf miqdorida demak çözdük. Demak yuqorida transkripsiyada ifodalanadigan 7 ta belgini ko'rib o'tdik. Endi navbatdagi 6 ta belgini ko'rib o'tamiz. Xo'p, transkripsiyada agar mana bu belgi keladigan bo'lsa, bu qisqa u tovushini ifodalaydi. Qisqa u tovushi. Ya'ni e'tibor beraylik, bu o'zimizni o'zbek tilidagi u dan farq qiladi. Ya'ni bu tovushni chiqarayotgan vaqtimizda u tovushini, demak, siltab qisqa tarzda chiqarishimiz kerak. Ya'ni masalan buni book tarzda emas, book. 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 Ya'ni o, o tarzda chiqarishimiz kerak. Ya'ni book. Book. Book degani bu kitob degani. Xo'p, keyingi belgiga e'tibor beraylik. Bu esa o'zimizni oddiy u, mana bundan sal farqli tomoni bu ikki tomoniga mana bir ilmoqchasi bor, V harfiga o'xshab yoziladi, lekin bu o'zimizni oddiy u ga o'xshab yoziladi va davomdan ikki nuqta qo'yamiz. Bu chuziq u tovushini ifodalaydi. Ya'ni o'zimiz o'zbek tilidagi u harfini ikki harf miqdorida, ikki tovush miqdorida chuzib o'qiymiz. Demak, to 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 tu degani bu ham degani yoki juda ma'nosi ham bor. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Mana bu belgi, ya'ni z kiril alifbosidagi z harfini demak yoki uch soniga o'xshab ham ketadi. O'shanda davomdan agar 2 nuqta qo'yadigan bo'lsak, yoki bu belgini yana o'rinbosari bor, bu ikkalasi bir xil tovushni ifodalaydi. Ya'ni elakka ketadigan o'zimiz lotan alifbosidagi e tovushini teskari yozilgan ko'rinishi, teskari yozilgan ko'rinishi, o'shanda davomdan 2 nuqta qo'ysak, bu o'zbek tilidagi tovush bor, bu chuziq o tovushini ifodalaydi. Ya'ni o tovushi. Ingliz tilida o harfi mavjud emas, lekin o degan tovush mavjud ekan demak. Bu so'zni demak o'qiymiz. Word. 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 E'tibor beraylik, V harfini, W harfini talaffuz qilgan vaqtimizda, demak, tishimiz pastki labimizga tegmasligi kerak. Ya'ni word. V word tarzda emas, word. Word tarzda talaffuz qilar ekanmiz, demak. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Bu qisqa e tovushi. Bu bu belgi o'zimizning o'zbek tilidagi e tovushiga to'liq mos keladi. Qisqa e. Masalan, men. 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 Men bu erkaklar degani. Men erkaklar degani ekan. Xo'p. Mana bu belgiga e'tibor beraylik. Bu belgining nomi butterfly belgisi, ya'ni kapalakcha belgisi, ko'rinishi kapalakchaga o'xshab ketganligi uchun. Xo'p, e'tibor beraylik. Bu belgi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkita harfni qo'shilishidan hosil bo'lgan. Ya'ni mana bu yerda a, mana e'tibor bering, mana a. Bu yerda esa e. Demak, A va E oralig'idagi tovush. Bu tovush o'zbek tilida mavjud emas. Buni mashq yordamida siz o'zingiz hosil qilishga urinishingiz kerak. Masalan, o'zbek tilida A tovushi bor, E tovushi bor. To'g'rimi? A, E. Bu belgi esa mana shu ikkita harf oralig'idagi tovushni ifodalaydi. Ya'ni og'izni sal kengroq ochamiz va A tarzda ifodalaymiz. A. A. Ya'ni A ham emas, E ham emas, A. A. Masalan, man. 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 Men erkak degani. Ya'ni man so'zi erkak degani, lekin men erkaklar. Man. Men. Man. Men. Ko'rasiz-a farqni. Demak, man bitta erkak, men erkaklar. Demak, bitta tovushni xato talaffuz qilishimizning hisobiga, demak, ma'no butunlay birlikdan ko'plikka o'zgarib ketishi mumkin ekan. Shuning uchun bu so'zning talaffuzini, demak, o'zingiz uyda qayta-qayta mashq qilishingiz kerak. Masalan, yana biz maktab mushuk so'zini cat deb o'rganganmiz, lekin uning talaffuzi aslida cat emas, cat. Cat. Yoki olma so'zini apple deb o'rlaymiz, ya'ni o'zbek tilidagi e bilan boshlaymiz. O'zi aslida to'g'ri talaffuzi apple. Apple bo'ladi. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Bu belgi urg'u olmaydigan qisqa
E tavuşu ne fodaraydı? Uruğu olmaydıgan kısqa e. Bu tavuş Özbek dilde bazı bir sözlerde mavcud. Lekin bu Özbek dildegi i tavuşuga mos kelmaydı. I tavuşuga mos kelmaydı. Mesela Özbek dilde bazı bir sözler var. Bize ikkala tavuşunu hem bir xil i harfi bilan ifodalaymiz. Lekin talaffuz qilganimizda u tavuşlar bir xil çıkmaydı. Mesela rakamlardan bir sonunu olaylık. Ve hayvonlardan ilon sözünü olaylik. İkkalasi ham i tovushi qatnashgan, to'g'rimi? Masalan, bir ilon. To'g'rimi? Lekin bir so'zdagi i tovushini talaffuz qilinishiga e'tibor bering. Bir. Bir. Bir deganda b va r o'rtasidagi, demak, harfdan qanaqa tovush chiqyapti? Ya'ni qisqa i tovush chiqyapti. I tovush chiqmayapti. Ya'ni bir demayapmiz biz. Biz bir demayapmiz. Ya'ni nima deyapmiz? Bir. Bir. Ir. I. I tovush chiqyapti. Lekin ilon sözde ise, ilon sözde çözük i çıkıyordu. Yani ilon demeyapmiz, nima deyapmiz? İlon. İlon. Yani ana. Agar tiskarsini joyini almashtirsak, demak farqni yaqqol sezamiz. Yani bir ilon. Bir ilon demeyapmiz, doğru mu? Yani bir, bir, bir degan vaqtimizda o'rtadagi i tovushi bilinar bilinmas. Ya'ni o'sha harf tushib qolgan taqdirda ham, b bilan r'ning o'zi qolgan taqdirda ham o'rni bilinmasdi. Ana o'sha tovush i tovushini ifodalayapti. Lekin ilon desa bu i tovushini ifodalayapti. Farqini sezdigan demak. Demak bu belgi, ya'ni teskari n belgisi bu urg'u olmaydigan qisqa i tovushini ifodalaydi. I. I. Masalan ko'pchiligimiz xato o'rgangan so'zimiz, masalan, bugun degan so'zni biz nima deb yodlaganmiz? Today, to. Today. T'dan keyin u tovushini aytamiz, lekin aslida bu qo'pol xato tarjima talaffuz hisoblanadi. Buni asl to'g'ri tarjimasi today, t, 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 today, today, not today. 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 Amerika deb talaffuz qilamiz-a buni. Lekin aslida to'g'ri talaffuzi i. America, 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 America. Xo'p, masalan yana about deb yozganmiz, to'g'rimi? E bilan boshlaymiz, lekin asli to'g'ri talaffuzi i bilan boshlash kerak. About, about, about. Yoki masalan yana bitta so'z again deb yozganmiz, to'g'rimi? Again. Lekin asli buni to'g'ri talaffuzi again. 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 Again degani yana degani. About degani bu haqida degani. Xo'p, keyingi belgilarga o'tamiz. Endi transkripsiyadagi navbatdagi belgilarni ko'rib o'tamiz. Ingliz tilida ba'zan transkripsiyada tovushli birikmalar ham kelishi mumkin. Hozir shularni ko'rib o'tamiz. Xo'p, demak, to'rtburchak qavs ichida so'zning davomidan to'rtburchak qavs ichida transkripsiyada mana bu ikkita tovush birgalikda keladigan bo'lsa, I deb o'qiladi. I. I. Ya'ni my. My. My meaning degani. Yodimizdan ko'tarilmasin. To'rtburchak qavs ichida hech qachon mana bu y harfi ishtirok etmaydi. Ya'ni hech qachon mana bunaqa so'zni yozish mumkin emas. My deb yozilmaydi. Ya'ni y harfi hech qachon to'rtburchak qavs ichida ingliz tilida uchramaydi. Xo'p, demak, my so'zini mana bunda ko'rinishda yozishimiz kerak ekan. My meaning. Xo'p, keyingi tovushli birikmamiz mana bu e va i tovushlari birgalikda qo'shilib a deb talaffuz qilinadi. A. Day. Day. Day degani bu kun degani. Keyingi birikmamiz o tovushi qisqa o tovushi bilan qisqa i tovushi ikkalasi birgalikda oy deb o'qiladi. Oy. Oy. Boy. Boy. Boy degani o'g'il bola degani. Xo'p, keyingi birikmamiz a tovushi bilan qisqa u tovushi birgalikda kelsa au deb o'qiladi. Au. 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 Now. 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 Now hozir degani. Keyingisi qisqa i tovushi bilan qisqa i, ya'ni bu belgini ikkinchi nomi shva belgisi, ya'ni qisqa i tovushi bilan qisqa u tovushi birgalikda kelsa o deb o'qiladi. O. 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 Go. Go. Go degani bor degani. Yoki masalan yana coat, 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 coat palto degani. Xo'p, keyingi birikmamiz qisqa i, ya'ni qisqa i tovushi bilan qisqa i tovushi birgalikda kelsa
iye deb o'qiladi. Iye. Iye. Here. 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 Here desak ham bo'laveradi. Xo'p, demak, here bu shu yerda degani. Keyingisi e tovushi bilan qisqa i tovushi birgalikda kelsa e deb o'qiladi. E. E. Where. Where. Yana where bu kiyib yurmoq degani. Keyingisi qisqa u tovushi bilan qisqa i tovushi birgalikda kelsa u deb o'qiladi. U. Ya'ni shu. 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 Lekin shu so'zini hozirda inglizlar aksariyati sure deb o'qiydi. Sure. Sure. I am sure. Mana ishonchim komil, ya'ni ya uveren degan. Ya'ni ishonchim komil. Xo'p, harfli, ya'ni tovushli birikmalar shulardan iborat edi. Endi navbatdagilarni ko'rib o'tamiz. Endi navbatdagi belgilarni ko'rib o'tamiz. Demak, bu belgilarga e'tibor bering. Agar to'rtburchak qavs ichida mana bu B tovushi keladigan bo'lsa, bu haqiqatan o'zbek tilidagi B tovushini ifodalaydi. Ya'ni o'zbek tilidagi B tovushidan hech qanaqa farqli joyi yo'q. Masalan, bed. Bed. Bed degani bu kravat degani. Lekin e'tibor bering, bitta harf o'zgarsa, mana bu kapalakcha belgisi, ya'ni A va E tovushlari o'rtasidagi tovush degandek, bad. Bad. Bu yomon degani. Bed. Bed kravat. Bad. Bad. Bu yomon degan. Xo'p, keyingi belgimiz P. P bu o'zbek tilidagi P tovushini ifodalaydi. Pig. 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 Pig bu yovvoyi cho'chqa degani. Xo'p, keyingisi mana bu belgi o'zbek tilidagi F tovushini ifodalaydi. F tovushi. Xo'p, demak. 5. 5 soni. K o'zbek tilidagi K tovushini ifodalaydi. Masalan, cat. Cat. Cat bu mushuk degani. Xo'p, keyingisi L. L o'zbek tilidagi L tovushini ifodalaydi. O'zbek tilidagi L dan hech qanaqa farqli joyi yo'q. Masalan, like. Like. Like yoqtirmoq degani. Xo'p, keyingi belgimiz M. M o'zbek tilidagi M tovushini ifodalaydi bu ham. Xo'p, masalan, man. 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 Men erkak degani. Bitta erkak, ya'ni. Xo'p, keyingi tovushimiz N. N o'zbek tilidagi N tovushini ifodalaydi. Ya'ni o'zbek tilidagi N tovushdan farqli joyi yo'q. Xo'p, masalan, no. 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 No yo'q degani. Demak, navbatdagi belgilarni ko'rib o'tamiz. Demak, transkripsiyada to'rtburchak qavs ichida agar mana bu, ya'ni N harfini davomidan ilmoqchasi bunday davom ettirilib, qayrilib olingan belgi keladigan bo'lsa, bu o'zbek tilidagi N tovushini bildiradi. N. N. Ne tovushi. Masalan, sing. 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 Kuylamoq degani. Demak, sing so'zini transkripsiyada yozgan vaqtimizda davomdan g harfini yozmaymiz. Ya'ni n ni boshi bilan g ni dumini qo'shib ikkalasini birgalikda yozsak, ne tovushini bildiradi. Xo'p, keyingi tovushimiz bu v. Bu o'zbek tilidagi v tovushiga mos keladi va buni talaffuz qilayotgan vaqtimizda e'tibor beraylik. Demak, tepa tishimiz ost labimizga tegib turishi kerak, ya'ni v, v tarzda. Masalan, very. Very. Very bu juda degani. Xo'p, keyingisi bu esa w ni agar transkripsiyada to'rtburchak qavs ichida kelgan bo'lsa, bu o'zbek tilidagi v dan sal boshqacharoq, ya'ni buni talaffuz qilgan vaqtimizda tepadagi tishimiz ost labimizga tegmaydi. Balki u va v tovushlari oralig'idagi tovushni bildiradi. Ya'ni v. V. Mana farqini sezing. V. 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 Tushunarli bo'ldi. Demak, u va v tovushlari oralig'idagi tovush. Wet. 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 Wet bu nam degani. Agar bu so'zni biz mana bu oddiy v bilan ifodalaydigan bo'lsak, mana e'tibor bering. Vet. Vet. Bu veterinar degani. Ya'ni hayvonlarni davolovchi shifokor. Vet, veterinar. Bu esa wet. Wet. Bu nam degani. Xo'p, keyingi tovushga o'tamiz. Bu h. Bu h o'zbek tilidagi h tovushini bildiradi. Farqli joyi yo'q hech qanaqa. Hot. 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 Issiq degani. Keyingisi r. R o'zbek tilidagi r dan salgina farq qiladi. Ya'ni biz o'zbek tilida r ni aytgan vaqtimizda bizning tilimiz tepadagi tanglayimizga tegadi.
Vat taraf çıkadı. Re. Re deyip çıkadı. Doğru mu? Lekin İngiliz dilde re telaffuz kılınan vaqtida tilimiz tepadagi tanglayımız ge tegmeydi. Yani havo o'sha oralıqdan silliq tarzda ötüp ketadi. Yani re, re, re. Re, re emas, balki re, re. Road, road, road. Mana bu belgiga e'tibor bering. Bu re odatdagi harflarni joylashgan o'rniga, ya'ni qatorni to'g'risida yozilgan. Lekin mana bu re harflarning tepasidan yozilishi mumkin ba'zan. Agar re harfi harflarning tepa qismida kichkina harflar yoziladigan bo'lsa, bu paytda r tovushini talaffuz qilish vaziyatga qarab ixtiyoriy bo'ladi degani. Bu nima degani? Masalan, talaffuz ixtiyoriy, ya'ni masalan mana bu so'zga e'tibor bering. Part yozilgan, to'g'rimi? Ba'zi holatlarda inglizlarda ikkita qo'sh undosh birgalikda kelgan vaqtda r harfini talaffuz qilish qiyin bo'lganligi uchun Britaniya ingliz tilida ko'pincha mana shu r harfini aytmasdan, talaffuz qilmasdan ketiladi. Ya'ni part, part shaklida emas, balki part, part, part shaklida. Lekin Amerika ingliz tilida r harfi har qanday holatda demak talaffuz qilinadi. Ya'ni part, part. Amerikada part, Britaniya ingliz tilida pat, pat. Buni yana ba'zi bir o'rinlari bor. Ya'ni agar re tovushidan keyingi keladigan tovush unli bo'ladigan bo'lsa, re tovushini talaffuz qilish afzal. Masalan, my car is, my car is. Bu paytda re'ni talaffuz qilgan afzal. Lekin my car was bo'ladigan bo'lsa, was bu v bilan boshlanganligi uchun keyingi so'zimiz re'ni aytmasdan talaffuz qilgan afzal. Masalan, my car was, my car is, my car was. Xo'p. Hozircha shu belgilar, yana davom ettiramiz. Demak, navbatdagi belgilarni ko'rib o'tamiz. Agar to'rtburchak qavs ichida mana bu T belgisi kelgan bo'lsa, bu o'zbek tilidagi T'dan sal boshqacharoq talaffuz qilinadi. Ya'ni T harfini portlatib talaffuz qilamiz. Ya'ni T shaklida emas, T, T, T shaklida talaffuz qilamiz. Demak, toy, toy. Ya'ni toy demaymiz, toy demaymiz, toy, toy. Toy bu o'yinchoq degani. Xo'p, ba'zi holatlarda zamonaviy ingliz tilida hozirgi kunda bu so'z keng qo'llanilyapti. Ya'ni bu belgi, bu tovush keng qo'llanilyapti. Ya'ni T harfini tagiga mana buni chizib qo'yilgan bo'lsa, lug'atlarda bu bilingki, T hozirgi kunda R tovushiga yaqin talaffuzni beradi. Ya'ni T tovushi talaffuz qilgan vaqtimizda ikkita unli tovush o'rtasida kelsa, T harfini R tovushiga yaqin talaffuz qilinadi. Masalan, mana buni xohlasangiz siz better, better deb talaffuz qilishingiz ham mumkin. Agar xohlasangiz better, better, ya'ni T ni R ga yaqin talaffuz qilamiz. Better, better, yaxshiroq degani bu. Xo'p, esdan chiqmasin, ingliz tilida ikkita qo'sh undosh bir joyga kelgan taqdirda ham talaffuzda faqat ularning bittasi aytiladi. Masalan, better emas, better yoki better. Bu demak tovushimiz ikkita unli o'rtasida T tovushi kelgan vaqtda R ga yaqin talaffuz qilinar ekan. Masalan, yana beautiful, beautiful yoki a lot of, a lot of, little, little, later, later va hokazo so'zlarda T deb talaffuz qilsak ham bo'ladi, R deb talaffuz qilsak ham bo'ladi. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Bu D belgisi, bu o'zbek tilidagi D'dan farqli tomoni, buni xuddi T ga o'xshab portlatib talaffuz qilamiz. Ya'ni D, D, day, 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 day bu kun degani, kun. Xo'p, keyingi belgimiz G, G o'zbek tilidagi G tovushini beradi. Orada hech qanaqa farq yo'q. Gap, gap, gap. Gap degani bu bo'shliq degani, bo'shliq. Xo'p, keyingi belgiga e'tibor bering. D va kiril alifbosidagi Z ga o'xshash harflarning belgilarining birgalikda kelishi bu o'zbek tilidagi portlovchi J tovushini bildiradi. J, J, portlovchi J. Ya'ni jo'ja so'zidagi portlovchi J tovushini bildiradi. Esimizdan chiqmasin. Demak, jug, jug. Mana J ni biz transkripsiyada mana bunday ko'rinishda yozdik. Jug, jug. Xo'p,
Bu belge ise, yani oradan de koyulmagan bo'lsa, bu belgenin özü bu Özbek tilidagi sırğalı uçı J tavuşunu beradi. Yani bu C, bu ise J. Yani ajdar sözdagi J tavuşunu beradi. Bu sırğalı uçı J. Mesela, hoş. Vision. Vision demeyimiz. Bunu yam jag demeyimiz. Bu jag, bu ise vision. Farkını sezdiniz mi? Bu C, bu C, bu ise J. C, J. Vision, bu kuriş degani. Xo'p, keyingisi. Agar to'rburchak qavsida mana bu belgi keladigan bo'lsa, buni J deb talaffuz qilmaymiz. Esimizdan chiqmasin. To'rburchak qavsida J deb talaffuz qilinadigan so'z bu. Mana bu D bilan Z. To'rburchak qavsida keladigan mana bu belgi esa bu talaffuz qilgan vaqtimizda Y tovushini beradi. Y. Ya'ni undosh Y tovushini beradi. Masalan, mana buni usually demaymiz. To'rburchak qavsida kelgan bu belgi J deb o'qilmaydi. Y deb o'qilar ekan demak. Usually mana bu Y, U, bu esa J, bu qisqa U, bu demak shifa belgisi, ya'ni I belgisi. Usually bu odatda degani. Navbatdagi belgilarni ko'rib o'tamiz. Agar to'rburchak qavs ichida S belgisi kelgan bo'lsa, bu o'zbek tilidagi S tovushini ifodalaydi. Masalan, sorry, pushaymon, afsusda degan ma'nolarda keladi. Xo'p, agar to'rburchak qavs ichida Z belgisi kelgan bo'lsa, bu Z tovushini, ya'ni o'zbek tilidagi Z tovushini bildiradi. Masalan, zoo bu zoopark degani. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. Agar mana tuxumchaga o'xshash belgiyu o'rtasida mana bu chiziq to'rtinchi chizib qo'yilgan bo'lsa, bu soqolcha, ya'ni chuchuk F tovushini bildiradi. F tovushi. Masalan, thing esimizda bo'lsa, bu ne tovushini bildiradi. Bu esa chuchuk F tovushi. F. Thing narsa degani. Xo'p, keyingi belgimiz esa mana bu mana bunaqa qilamiz. Keyin ustidan bitta urib qo'yamiz. Bu belgi chuchuk V tovushini bildiradi. V. Bu D, Z va D oralig'idagi tovushni ifodalaydi. Ya'ni arab tilida buni o'rin bosari bor, bu dod harfi, dod. Ya'ni V harfi, V. This. E'tibor bering, bu Z, bu esa V. This bu degani. Keyingi belgimiz matematikadagi integral belgisi, ya'ni lotin alfabetidagi C harfini sal cho'zilgan varianti. Ya'ni bu Sh tovushini bildiradi. Sh tovushi. Biz aytib o'tdik bo'ya, yana ingliz alfabetida Sh harfi mavjud emas. Ş harfi mavjud emas, lekin S va H, ya'ni S va H birikmalari birgalikda kelsa, Ş tovushini bildiradi. Masalan, shallow bu sayoz degani. Mana e'tibor bering, Ş tovushini mana bunday ko'rinishda ifodalaymiz. Bu esa A. Shallow sayoz degani. Xo'p, keyingi belgiga o'tamiz. T va yuqoridagi Ş belgilari birgalikda kelsa, bu Ç tovushini bildiradi. Ç. Chair. Chair stulcha degani. Keyingi belgiga o'tamiz. Xo'p, agar o'zbek tilidagi tutuq belgisi, to'g'rimi? O'zbek tilida tutuq belgisi, bu qachon qo'yiladi? Bu qachonki so'z tarkibidagi bo'g'inlardan urg'u oladigan bo'g'inni oldidan qo'yiladi. Demak, bu belgini davomidan qandaydir bir bo'g'in keladigan bo'lsa, o'sha bo'g'inga urg'uni demak beramiz. Masalan, mana yuqorida ko'rgan misollarimizda ba'zilar bor. Masalan, mana. Bu tutuq belgisidan keyin boshlanyapti. Demak, mana bu yerda urg'u mana birinchi kelayotgan bo'g'inga tushadi. Ya'ni sorry. Ya'ni urg'uni bunga bermayman, ya'ni sorry demaymizmi, nima deymiz? Sorry, O'ga beramiz, demak urg'uni. Demak, bu belgi o'zining davomidan kelgan birinchi bo'g'inga urg'uni olib beradi. Sorry.
Mesela ana bir yerden bormana. Shallow. Demek bu belgiden keyin ana bunga düşerdi dedi yani urugu. Yani ana bunga emez. Shallow. Shallow. Demeyimiz o. Shallow. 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 Yani urgunu bana şunge biramız. Evet mesela bana bunu diyeyim. Urgunu bana şu harfge biramız. Yani ki devamından kelgen birinci bölüne biramız. Yani chair. Chair. Demeyimiz o. Ne deyimiz? Chair. Chair. Hop. Agar to'r burchak qavsining ichida nuqta keladigan bo'lsa, ya'ni pastda nuqta qo'yilgan bo'lsa, bu bo'g'in tugaganligini bildiradi. Ya'ni bir so'zimiz 2, 3 va hokazo bo'g'inlardan iborat bo'lishi mumkin. O'sha bo'g'in tugaganligini bildirish uchun ba'zan inglizlar, demak, o'sha bo'g'in tugaganligini bildirish uchun nima qo'yardi? Pastda nuqta belgisini qo'yardi. Bu nuqta belgisi ba'zi lug'atlarda qo'yiladi, ba'zi lug'atlarda qo'yilmasligi ham mumkin. Masalan, mana bu yerda ba'zilaridan ko'rib o'tamiz. Masalan, shallow brigmasda. Shallow brigmasi ikki bo'g'indan iborat. Ya'ni shallow, shallow. İkki bo'g'in, to'g'rimi? Demak, birinchi bo'g'in tugagandan keyin pastda nuqta qo'ysak, bu birinchi bo'g'in tugaganligini bildiradi. Masalan, mana shell degan so'zimizdan keyin bu yerda biz nima qo'yganmiz? Nuqta qo'yganmiz. Birinchi bo'g'in tugaganligini bildiradi. Va bu aytganimizdek, ikkita qo'sh undosh birgalikda kelgan taqdirda ham ingliz tilida ularning faqat bittasi talaffuz qilinadi. O'sha uchun ikkitalik emas, bitta yozdik. Shallow. Shallow. Mana hurmatli do'stlar, bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Transkripsiya mavzusida ko'rib o'tilishi kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlar shulardan iborat edi. Umid qilamanki, bu mavzuni o'zlashtirasiz va yodlab borasiz. Tushunaman sizga ko'p ma'lumotday tuyulishi mumkin, lekin aslida ingliz tilida so'zlarning qanday talaffuz qilinishi bir kunda o'rganiladigan mavzu emas. So'zlarni talaffuzi va uning tarjimalari yil davomida sekin-astalik bilan o'rganib boriladi. Ya'ni bir kunda o'rganiladigan narsa emas. Demak, bundan keyingi lug'at yodlash jarayonlarida so'zning davomidan to'r burchak qavsida shunaqa belgilar keladigan bo'lsa, qayta-qayta bu mavzuga qaytib lug'atlarni yodlayversangiz, xudo xohlasa sizga oson kechadi. Xo'p, mavzu yuzasidan qo'shimcha fikr-mulohazalaringiz bo'lsa, izohlarda qoldiring va darsimizning oxirida berib boriladigan topshiriqlarni bajarib borishingizni iltimos qilib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Beriladigan topshiriqlarni, uyga vazifalarni o'z vaqtida bajaring. Rahmat, salomat bo'ling.